Zakaz boshlaymiz. Mana Matiz 2010-yil, 30% краска si bor, 340 ming yurgan. Motorlarda расход lari yo'q, benzin, gaz yuradi. Hammayoqlar joyida, ходовой lar, boshqalar. Tekshirtirib olaverasizlar. Mana salonlarni ham ko'ringlar, bir qator salonlari yaxshi holatda va xizmatiga qiladi. Mana eshiklar ochiq turadi. Qanday bo'lsa, aloqa yetishmaslar, mana xudo xohlasa xizmatinglar qiladi. Mashinamiz zo'r, juda holatda. Ko'ringlar. Telefon raqamimizni aytib yuboramiz. 50 nechi? 50 088 15 28 ga aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa kelishtirib beramiz. Mashinamiz yaxshi holatda, xizmatinglar qilaman, ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa ma'qul kelsa, kelishib qolsa sotaveramiz. Xudo xohlasa.